Bu yerda qizlar ham bo'ladimi? Bilmadim. Bo'lmasa kerak. Qarindek qizlarni ko'rib o'ysiz, yo'qotib qo'ysiz. Xo'p, xo'p. Yuraqa. Oshiqman o'sha tor ko'chani bir qiziga. Shuni men aytaman, hali bir kun o'ziga. Menga qalimasin mas, yoki salimasin mas. Eng kengcha to'yi juda mos. Manerib ketaman uni bitta so'ziga. Borimni beraman kulib turgan ko'ziga. Menga mashinasin mas, yoki xazinasin mas. Yaxshi. Qara bugun chiroyli bo'lib ketdim. Rahmat.